Toshkentdan yo'lga chiqqan gugurtimiz Sirdaryogacha Nexia 2 gacha ko'tariluvdi. Ko'ramiz, Sirdaryolik akalar Nexia 2 ni nimaga almashtirishar ekan. Ketdi. Uy, boshqa shaharli odammi, aka? Assalomu alaykum. Aka, charchaysiz. Assalomu alaykum. Hello, bro. Как дела? Нормально. Нормально? O'zbek gapir, bemalol, русский bilmayman. Ey, gap yo'q. Aka, ismingiz nima? Dilshod menman, Habibov, Sirdaryodan. Sirdaryodan. Nexia nimaga almashamiz, Pulga aka? almashtiramizda. Pul? Ha. Nech pul? 5,5 mingga almashtiramiz. Ya. O'rtoqlar, gugurtni narxi 5,5 mingga chiqdi. Aka, Yana bitta gapni aytay, bu pullar borib bo'g'oz pullar. Yaxshilab ushlanglar, ko'rasizlar, 55 mingga aylanadi yangi yilga. Tug'adi. 54, 55. Marhabo bo'lsin. Endi joyida men ham o'rtog'im bor, yaxshi, Muhammad Ali Kulibali. Bunga bu mashinani beryapman, bunga boya so'radimda, nima qilasan mashinani desam, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Hozir olgan Nexia sovg'a bo'lib ketyapti. Sovg'a bo'lib ketyapti. Va to'xtang, tabriklab olaylik. Va sovg'a bo'lib ketdi, va sovg'a, sovg'a. Voy, gap yo'q. Voy, jigar. Jigar. O'shanda buni bular sotib olib, типа, bular hadya qilib yuboryaptilar. Joyida. Nimaga? Bu Nexia'ni nima qilasan desam, bu 3 ta 4 ta variant aytyapti. Birinchi varianti, biz Senegalga borib kelamiz bunda. Birinchisi, ikkinchisi, подписчик larga sovg'a qilib yuborishligi ham. Xullas, bunda ko'p variantlar. Nima bo'lsa Senegal. Senegalga haydab ketasizmi, брат? Ha, birga ichiga divanlarni qo'yib, hamma narsani mazza haydab ikkalamiz borib kelamiz yaqinda. Sirdaryo 2x qoyil qoldiryapti. Birinchisi Nexia almashinishi, ikkinchisi sovg'a, uchinchisi Afrikaga ketarkan bu Nexia, tasavvur qilyapsizlarmi? Aka, rozimisiz? Roziman, baraka topinglar. Jam bo'lishi salomat mumkin. bo'linglar. Sizga muborak bo'lsin. Biz Andijonga yo'lga chiqamiz ertaga. Ko'ramiz, Andijon endi 5500 dollarni nimaga almashtirar ekan.